Muallif Shamsinur. So'nggiga qadar. Birinchi qism. Asila kafedan chiqib mashinaga o'tirishganda Nazarbekka yangilikni aytdi. Nazarbek aka, yangiligim bor sizga. Nima? Nazarbek hissizgina rulni boshqarib ketardi. Men homiladorman. Nazarbek tormozni birdan bosdi. Mashina chiyillab to'xtadi. Asila oldinga munkib ketdi. Nima? Shunday. Asila chiroyli tabassum qildi. Men senga bola kerak dedimmi? Axir Nazarbek katmondan bir qancha pulni olib qiz tomon irg'itdi. Ertagiyo qoldirib tashla. Qizning ko'zlari kattalashib ketdi. Siz uylanaman degandingiz-ku. Qizning chiroyli ko'zlari yoshlandi. Ahmoqsan-da, shu gapimga ishondingmi? Men senga uylanamanmi? Senga-ya? Siz va'da bergansiz. Nazarbek kulishdan to'xtamadi. Asi, esingni yig'. Men ahmoq o'xshaymanmi? Sendaqalar faqat ko'ngilxushlikka yaraysan xolos. O'zing ayt, sendan xotin chiqadimi? Senga faqat bitta narsa kerak. Tirnog'ingni qara, shu tirnoq bilan sen ovqat qila olasanmi? Kechirasan-u, men ikki dunyoda ham bu tirnoqlar bilan qilingan ovqatni yemayman. Qiz shok holatda qolgandi. Axir uni barcha orzulari bir zumda sarobga aylandi. Endi nima qilaman? U yig'lashga tushdi. Ko'zlaridagi bo'yoqlari bo'yalib ketdi. O'zingga qarab ol. Nazarbek unga quruq salfetkani uzatdi. Asila titragancha ko'zlarini artdi. Men buni shunday qo'ymayman. Nima qilasan? Sudga borasanmi? Men majburladimmi? Buni hech biri bo'lmagan bizda. Hayotdan zavqlansang-chi? Iflos. Hey, og'zingga qarab gapir. Jahlimni chiqarsang, meni taniy olmaysan. Asila Nazarbekning benuqson yuziga qarab yutinib qo'ydi. U qancha orzular qilgandi. Boyvachcha, uni ustiga kelishgan yigit bilan sevishdim deya. Boshida bari go'zal edi. Gullar, sovg'alar, romantik oqshomlar. Aslida sevgidan tamom mast bo'lib nima qilganini bilolmay qoldi. Endi tugadimi hammasi? Nega unaqa deysan go'zalim? Bolani oldir, yuraveramiz. Nazarbekni bir tuk ham qilt etmadi. Shunchalar ham Asila boshqa so'z ayta olmadi. Ey, bo'ldi, bas qil. Deydi yoyingni. Bu yerda sen, uyda xotin qo'ymaydi. Yashashga qo'yasanlarmi? Qani, tush mashinadan. Nazarbek qizni sumkasiga pulni joylab, qo'liga berdi-da, eshikni ochdi. Tush. Asila mashinadan tushib, g'alati bo'lib qoldi. Juda qattiq tushkunlikka tushib, yig'lab yubordi. Hammasi uchun javob berasan. Keyin sumkasidan telefonini olib, kursdoshi juda ham yaqin bo'lmasa ham hozirda dalda bera oladigan odamiga qo'ng'iroq qildi. Allo, Samina. Yig'layapsanmi? Sen haq ekansan. U nomard ekan. Nazarbek mashinani ortga qaytarib uyga yo'l oldi. Biladi. Kechiksa otasidan naq baloga qoladi. Yoshi 25 ta bo'lsa ham otasini oldida yerga qarab turadi. Uning tarbiyasi shunday. 22 yoshda kursdoshi bilan sevishib, o'laman Sattor, shunga uylanmasam bo'lmaydi deya uylangandi. Lovullab yongan sevgi to'y o'tgach yakun topdi. Mana uyga kirdi. Xotini uni iliq kutib oldi. Nazarbek esa unga hissiz nigoh tashlab, bir so'z demay o'tib ketdi. Gulnoza yana ko'ngli og'rigancha qarab qolaverdi. Xonasiga kirganda ham ortidan kirgan xotiniga bir bor qiyo boqmadi. Nazarbek aka, nima deysan? Nazarbekning qo'pol ovozi yangradi. Oxirgi paytda juda o'zgarib qoldingiz. Gulnoza, boshlama ming'irlashni. Shundoq ham boshim og'riyapti. Menga umuman e'tibor qilmay qo'ydingiz. Uf, ezmasan shunaqangi.